Vaqtingiz bo'lsa gaplashamiz. Vaqtingiz bo'lmasa videoga bitta like bosib qo'ying, qolgan insonlar ko'rishi uchun. Like uchun rahmat. Bir do'stim o'zini joniga o'zi qasd qilsa, jannatga kirmaydimi do'stim deb qoldi. Tavba degan nimaga bunaqa deyapsan desam, jonimdan o'tib ketdi, qiynalib ketdim, bo'ynimgacha qarzga botib ketdim. Mani deydi bitta narsa to'xtatib turibdi. Dunyodagi qarzim. Buni ag'da to'lashim qiyin bo'ladi. O'zimni jonimga qasd qilsam, jannatga kirmas ekanman. Lekin to'yib ketdim. Shu narsalar meni to'xtatib turib xolos deyapti. Hozirgi paytda insonlar ichida eng baxtli insonlardan bittasi qarzi yo'q inson. Iloji boricha qarzdan qoching. Imkoni bo'lmayapti deyishingiz mumkin. To'g'ri tushunsa bo'ladi, lekin iloji boricha hech kimdan qarz olmang. Qarz chaqiradi. Bor baraka ham yo'qolib ketar ekan, boshimdan o'tgani uchun gapiryapman. Bir insondan qarz olasiz. So'rab qolsa imkoningiz yo'q, qo'lingizda yo'q. Nima qilasiz? Tilim qisilmasin deb boshqa birovdan yana qarz olasiz. Bitta qarzingiz ikkita bo'ladi. Iloji boricha